assalomu alaykum e, ko'pincha mana bu badavlat filantroplar e, badavlat boylar e, dunyodagi eng qudratli odamlar haqida turli xil fikrlar e, urchigan jamiyatimizda hatto mana davralarda o'tirganda ham ko'pchilik aqllilik qilib e, hamma aybni qaysidir bir kuchlarga bir guruh odamlarga masonlarga yoki bir katta katta yahudiylarga yoki yana boshqa bir kuchlarga mana shu konspirologlar ya'ni fitna nazariyachilari doimo nima deydi og'dirishga harakat qiladilar va shuni yoqtiradilar go'yoki o'sha uydagi o'sha kamchiliklar uchun ham go'yoki o'shalar aybdor masonlar aybdor yana kimlardir aybdor lekin o'zlarini aybi yo'q ya'ni bizni kambag'alligimizda ham o'sha boyagi bir guruh kuchlar dunyodagi kuchlar aybdor va hokazo endi bunda qanchalik jon bor qanchalik xato e, e, yoki to'g'ri ekanligini hatto e, eng o'sha tafakkurli insonlar ham e, balki e, to'g'ri e, tahlil qila olmas e, ammo biz shu e, bir harakat qilib ko'raylik masalan o'zi kimlar o'zi bu kuchlar nima o'zi mana e, ko'pincha ijtimoiy tarmoqlarda bizni ham ko'pincha ahmoqona ayblaydilar ya'ni e, soros fondi yana allambalo e, men ham keyin hazil qilib yozaman ha o'sha soros bizni tog'amiz yoki bir amakimiz bizga shuncha pul beradi bu endi bunga ishonish bir bilmadim primitiv aql bo'lishi kerak bunaqangi nimalarga iş, ishonish uchun u soros kim u u o'zbekiston biz o'zbeklar kimmiz u bizga nima aloqasi bor u odamni mana shu haqida bir umuman sorosni kimligi haqida bir nima qilib bermoqchiman o'qib bermoqchiman o'zi soros fondilekin rostan ham bor soros degan odam rostdan ham bor jorj soros o'zi asli ismi dior shvars bu albatta amerikalik milliarder treyder moliyachi investor juda katta filantrop soros fondining tashkilotchisi va tirik afsona jorj soros haqida juda katta mish mishlar juda katta bir fitnalar nazariyalari bor go'yoki soros dunyoda xohlagan prezidentlarni almashtirib tashlarmish xohlagan joyda inqilob qilarmish mana shunaqangi e, turli xil qarashlar bor rostdan ham e, soris bir ming to'qqiz yuz o'ttizinchi yil o'n ikkinchi avgust kuni e, o'sha paytda vengriya qirolligining poytaxti budapeshtda tug'ilgan hozir ham aqsh va vengriya grajdani hisoblanadi ya'ni ikkita grajdanligi bor sorosning otasi tivader soros onasi elizabet soros bo'lgan turmush o'rtog'i tamika bolton hisoblanadi sorosning beshta farzandi bor bir ming to'qqiz yuz ellik to'rtinchi yil londonning iqtisodiy va siyosiy fanlar maktabini tugatadi sorosning boyligi hozirgi kunda e, salkam 8.3 milliard dollarni tashkil etadi endi konspirologlarni aytishlaricha bu pullar undan ham katta bo'lishi mumkin e, ochiq jamiyat fondining asoschisi George Soros, adam Smith ozodlik mukofoti James Madison Award mukofotlarining sohibi britaniya fanlar akademiyasining a'zosi ham hisoblanadi jorj sorisning otasi birinchi jahon urushi davrida avstriya vengriya imperiyasi armiyasida zobit sifatida rossiya imperiyasiga qarshi jang qilgan va asrga tushgan ekan sorisning otasi rossiyada asirlikda bo'lgan va u sibirdagi lagerdan vengriyaga qochib kelishga muvaffaq bo'ladi balki soros bekorga rossiyani yoqtirmasa kerak sorislar asli yahudiylar bo'lib ular vengrcha variantda o'z familiyalarini sorosga o'zgartirib olganlar sorosning ustozi london maktabidagi mashhur avstriyalik e, faylasuf karl popper bo'lgan karl popper haqida e, tarixchilar yaxshi biladi judayam ulug' bir tahlilchi jorj e, soros yoshligidan mashaqqatli mehnatlar ostida o'sgan albatta o'sha şey, yoshlikdan bola ma'lum bo'ladi o'sha kim mehnatkash bo'lsa kim uddaburon bo'lsa kelajakda albatta boy bo'ladi e, orz kam maosh to'lanadigan turli xil ishlarda ishlab kelgan e, suzish havzasida qutqaruvchi bo'lgan vokzalda shvitsar bo'lgan ya'ni o'sha şe, qo'riqchi nima deydi haligi tikuv fabrikasida ishchi bo'lgan e, turli xil banklarda ishlagan e, <coughs> e, bankda xizmatchi bo'lgan va boshqa ko'plab sohalarda ishlagan bir ming to'qqiz yuz ellik uchinchi yilda sindler va frit lander kompaniyasidagi mahkama e, mahkamaga ya'ni mahkama bo'limiga ishga qabul qilingan bir ming to'qqiz yuz ellik oltinchi yilda soris otasining do'stining taklifi bilan amerikaning nyu york shahriga ko'chib kelgan bu mayer ismli ota qadrdoni u uh, wall streetdagi brokerlik firmasida uh, ya'ni uning brokerlik firmasi bo'lgan uh, sors bu odamdan fond birjasida qanaqa qilib pul ishlashni o'rgangan mana shu yahudiylarni ming yomonlaymizku lekin mana shu tarafi qoyil kal qolish kerak bular doimo bir biriga yordam beradilar ular hatto bir birini xatosini ham o'zaro muhokama qilsalarda chetga olib chiqmaydilar uh, bu tarafdan baribir shularga qoyil qolish kerak mana qarang sorosni otasining bir do'sti nyu yorkka chaqirib unga fondda qanday qilib pul ishlashni o'rgatyapti bu sohada sorosning iste'dodi albatta namoyon bo'ladi u aksiya zayom e, va o'sha qimmatbaho qog'ozlarning sotilishini yangi uslublarini kashf qilgan bir ming to'qqiz -19 yuz oltmish to'qqizinchi yilda soros soros duble egle investorlar fondiga boshqaruvchi direktor vazifasiga tayinlangan bir ming to'qqiz yuz yetmish uchinchi yilda esa do'sti jim rojer bilan shaxsan o'zi mustaqil fond kuantumga asos soladi soros qimmatbaho qog'ozlar aksiyalar savdosidan juda katta mablag' orttirib boyib ketadi uning haqiqiy rostdan ham aynan sorosni aytsa bo'ladi all street bo'risi bo'lgan deb bemalol sorosni aytsa bo'ladi bir ming to'qqiz yuz sakson sakkizinchi yil sorosni stelli draken miller fondini boshqaruv kengashiga ishga taklif qiladilar bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yil o'n oltinchi sentyabr kuni soros aytishlaricha bir kunda bir milliard dollardan oshiq pul ishlab e, olgan ekan bir kunda bir milliard dollardan oshiq pul uni angliya bankini bir kunda sindirgan qo'rqinchli odam ham deb atashgan edi o'shanda 1997 ming yili soros vladimir potanin bilan rossiyada biznes ochadi soros yoshi o'tgan sari tijorat ishlaridan uzoqlashib asosan xayriya ishlari bilan shug'ullanib kelmoqda ko'pchilik bu odamni butun bir davlatlardagi boshqaruv tizimini o'zgartirib yubora oladigan xohlagan prezidentni almashtirib yubora oladigan kuchga ega deb o'ylaydilar bu albatta soros uchun sharaflidir ammo biz doimo ma'lumotlarni haddan tashqari ko'pirtirib yuborishga ustamiz biz juda judayam ko'pirtiramiz ma'lumotlarni aslida soros ham el qatori oddiy bir odam bundan tashqari to'qson yoshga kirgan qariya xolos jahon siyosiy elitasiga harakatlariga qanday ta'siri bo'lsa balki bordir lekin bizningcha sorosning rolini mistifikatsiya ya'ni cho'pchak qilish kimlargadir foyda keltirsa ham ehtimol demak bunday odamlarni juda yam haddan tashqari bu odamlarga juda ko'p rol berib beribyuborish bu odamlarni haddan tashqari dunyoga ta'sir qiladi deyishni o'zi mistifikatsiya ya'ni ertakdan boshqa narsa emas